Shohjahon Ergashev mart oyida eliminatorlik jangi ringiga ko'tariladi. Bu xabarni rasman Shohjahon Ergashevning o'zi e'lon qildi. Assalomu alaykum do'stlar, e'tiboringiz markazda Uzbox kanali. To'liq ma'lumotlarni video davomida bilib olishingiz mumkin. Qaytguncha videoni boshlashdan avval bir donagina like bosib, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Shohjahon Ergashev Instagram sahifasi orqali bir post joylab, mart oyida jang qilish haqida e'lon qildi va bu postda shunday yozildi: "Oxirgi jangimda oyog'imda olgan jarohatim sababli Gabriel Matiski imkoniyatini boy berib qo'ydim. Ammo men bu bilan to'xtab qolmayman. Shu kunlarda Amerikaga uchib ketaman. Boyisi kecha promotorim Dmitriy Saluta menga qo'ng'iroq qilib, mart oyida yangi jangim borligi haqida xabar qildi va mening bu jangim eliminatorlik jangi bo'lishi haqida aytdi. Xolosa, raqibim aniq bo'lishi bilan men sizlarga aytaman. Men bu jangimda g'alaba qozonsam, Gabriel Matiskdan revansh olish imkoni bo'ladi. Ana endi men unga haqiqiy jang qanday bo'lishini ko'rsatib qo'yaman. Sizlardan faqat meni duo qilib tursalaring bo'ldi. Inshaalloh men hali O'zbekistonga chempionlik kamarini olib kelaman", dedi Shohjahon Ergashev. Eslatib o'tamiz do'stlar, o'tgan yilning 26-noyabr kuni portorikalik Gabriel Matiskga qarshi IBF jahon chempionlik kamar uchun jang qilgandi. Ammo jangning 5-raundida Shohjahon Ergashevning oyog'idan olgan jarohat tufayli jangni to'xtatishga qaror qildi. Shu bilan Shohjahon Ergashev faoliyatidagi ilk mag'lubiyatini qabul qilib oldi. Nima bo'lgan taqdirda ham biz Shohjahon Ergashevga omad tilaymiz do'stlar, chunki o'zbek o'g'loni O'zbek o'g'lonlari hech qachon mag'lub bo'lmaydi. Inshaalloh Shohjahon Ergashev hali g'alaba qozonib, yurtimizga kamar bilan qaytadi. Mana do'stlar, sizlar uchun tayyorlagan ma'lumotlarim shular iborat edi. Do'stlar, bundan-da qiziqarli ma'lumotlarni o'tkazib yubormaslik uchun shu videoga bir dona like bosib, agar obuna bo'lmagan bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar, chunki bundan-da qiziqarli ma'lumotlar va janglar hali oldinda. Sog' bo'linglar.